Так, hammalarga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan Nagado Gaming kanali. Xo'sh, bugun biza 4000 Bullcoin bilan ko'tarib, xullas, man buni nima desam bo'ladi, ochish, mana shu dengiz kelishuvini almashtiramiz, bolalar, sizlar bilan. Qani nima tushakin, bolalar? Hozir sizlarga pul tashlashni ozgincha tushuntirib o'tib ketaman, bolalar. Так, bu yerda USD chiqarib olish, bu yerda bank kartalari bor, har xil kriptovalyutalar bor, bolalar. Mana bu yerdan 15 000 so'm solsanglar, Nagad promokodini tersanglar, almashtirish. Короче, menda bu ishlangan. Sizlar ishlasanglar bo'ladi bemalol. 15 000 solsanglar, masalan, 95 000 beryaptim, 95 Bullcoin beryaptimi, meni promokodimni kirgizsanglar, 111 Bullcoin bo'ladi sizlarga. Короче, Nagad yoki Nagado desanglar ham bo'ladi bemalol. Так что, xo'sh, bolalar, bu yoqda o'yinlar bor. O'yinlarda upgrade yoki mana bunaqa o'yinlardan o'ynasanglar bo'ladi. Masalan, bu yoqqa yurib o'ynasanglar bo'ladi har xil, bu yoqqa yurib. Так, shunaqa qilib yutsanglar, Bullcoinlarni ko'paytirsanglar bo'ladi, bolalar. Так, bu yerda Bullpass bor, bolalar. Bullpassim meniki to'l bo'lgan. Sizlarni har xil sovg'alar olsanglar bo'ladi. Sizlar to'plab bu keys ochsanglar, xullas, Bullpass to'lishni boshlaydi. Bu yerda almashtiruv bor. Xullas, mana shuni 1 million qilib ochamiz biz, bolalar. Hozir shuni 1 million qilishga harakat qilamiz. Keyslarga o'tib olamiz. Так, bu yerda Telegram har xil anaqalari bor. Tekin ochsanglar bo'ladi. Bemalol ochib ko'ringlar. Pul solmoqchi bo'lmasanglar. Agar pul solmoqchi bo'lmasanglar, Telegramimga o'tsanglar, а так, mana Telegramimga o'tsanglar ham tekin promokod yaqindan beri tashlamayapman, to'g'ri, lekin xudo xohlasa, yaqinda comeback qilib tashlaymiz, bolalar, promokod. Konkurslar ham bo'lib o'tadi, shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Telegramim kommentariyaga такой anaqa qadab, lenta qadab qo'yaman kommentariyaga. Kommentariyaga kirsanglar, Telegram kanalim bo'ladi. Короче, bu oy 2000 ta bo'lolmasak kerak, lekin hammanglardan поддержка so'rayman, bolalar. Так что hamma ko'rayotgan odam, ko'pchilik ko'ryapti, to'g'ri, obuna bo'lmasdan ko'pchilik ko'ryapti. Bitta obuna bo'lish qiyin emas, bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar uchun ko'p mehnatlar ketyapti, bolalar. Так, open case'ni boshlaymiz. Короче, comeback bo'ladi yaqinda, bolalar, Nagadodan. Promokodlar yomg'ir qilib tashlayman, xudo xohlasa. Xo'p, biza 4000 Bullcoin bilan, так, necha ochamiz? Mana shuni ochaylik. Короче, bizga tish ko'payishi kerak, bolalar, tish ko'payaverishi kerak. 1 million qilib turib, 1 million qilib ochamiz, bolalar, uni. Nima beradi? Zarar, bolalar, zarar. Yaxshi, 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 yo'q, yomon. Yomon. Ну, ozgincha zarar, bolalar, ozgincha. Yaxshi. Yo'q. Yaxshi, yaxshi berdi menimcha. Да. Oxirida berib yubordi. Yo'q, bermadi. Да, zarari bor. Чё-то zararga ketyapmiz. Yaxshi. Yana bittamtana. Ey, yaxshi, yaxshi. Bittada ikkita 3600 urdik, bittada 5000 bo'ldi. Ну, bunaqa keyslar albatta uyaltirib qo'ymaydi. Ochaversanglar foydasi bo'ladi. Ну, kattarog'idan ochib ko'ramiz, bolalar. Yomon, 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 yomon. Вообще yomon. Zarar. Так, yomon, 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 yaxshi, yomon, yomon. Нифига себе. Вообще yomon u. Yaxshi, yomon, yaxshi. Menimcha necha 3000, yaxshi, ana. 3000, bolalar. Так, yomon, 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 вообще yomon, bolalar. Shakar desam, o'rtacha yomon ekan, jicha yomon ekan. Necha yomon ekan, bolalar. Yomon, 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 вообще yomon. Офигеть. 3000 bor, bolalar, yana bitta. И tez och. Voy, бля. Yana bitta oxirgi pulimizga 200 pulimiz qoldi, bolalar. Так, yaxshi, sumka nechi? Bitta moshin berib yubor. Ахуе. Короче, bu кейс yedirdi, bolalar, bizni ancha qoqdi. Так, 129lik yaxshi edi ekan o'zi. 129likdan ochamiz. Ber endi, ber, kutyapti hamma seni berishingni. Boshqa joyimizga berdi. Yaxshi. Yana kerak, kerak yana. Yaxshi, yaxshi. Nechi? Бля. Так. Yomon, yomon, yaxshi, yaxshi, yaxshi bo'ldi. Zarar emas. Ancha foyda. Так, ber. Yo'q, zarar, bolalar. 1 264 000. Yo'q, ha, yo'q. 355. Ну, нифига себе, нормальный, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Nechi? 1 600 000, ha, 1 600 000. Ну, haligidan yaxshi beryapti, bolalar, sal desam o'zi нифига себе berdi endi. Ko'rdinglarmi? Maqtamash kerak. Yomon beryapti u. Yomon beryapti, o'lik, блядь. Yomon beryapsan. 864. Rostdan ham yomon berdi. Бля, yomon beryapti. Umuman bermayapti-yu, блядь. Yomon beryapti-yu bu кейс. Ketamiz shekilli desam. Aldanmay ekan, bolalar. Tugatib pulimiz shu bunga. 49likdan ochamiz, bo'ldi, 490 kas. Ne so'roq, so'roq, so'roq. Hammasi so'roq, bolalar. Internetim ishlamayaptimi? Yana bitta. Mon qaranglar, so'roq ko'pligini. So'roq, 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 so'roq. Yangilab boraylik. Necha berdi? Shaxsiy kabinetga tushganmidi? Yo'q, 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 yo'q. Mana bu 17 million mashinani sotmaymiz, bolalar. Так что bularni sotib yuboramiz. Qayoqqa kirib ketdi? Так. Endi nechi bo'ldi? Oxirgi pulimizni ham ishlatib 1 million bo'pti уже, bolalar. Ochamizmi? Shuncha kutgan narsamiz. Oxirgi pulimizgacha ham ochib yuboraylik, bolalar. Cho'ta alam bo'lib qolib ketmasin. Oxirgi pulimizni ham yesa yebmizda. 500 berdi. Oxirgi pulimizga risk qilamiz, bo'lmasam yo'q ekan, bolalar. Bo'lmasam sabr yetmay ekan. Nima bu? Parashyutmi? Parashyut bo'ladi, bolalar. 775. Нормально. 991, bir 9ta kerak edi. Ne, 9ta emas, 8ta kerak. 8ta. 8tani olaylik, iltimos. Yaxshi. 97. Yana bitta topay. Voy! 8tani olgani 91ta tangamdan yo'qotdim, ey. Afige, bola. 8ta olgani. Shunaqa ham pidaraz bo'lamanmi? Такой mau кейс beradi, hozir ko'ramiz. Mana u кейс qutqaradi bizni, qaranglar. Cho'ta internetim ishlamayapti, bolalar. Nimaga internetim ishlamayaptimi yoki keyslar bug bo'lyaptimi, bilmadim. Так, mash кейс beradi, bolalar, qaranglar. Hammasi so'roq bo'lib turib, aniq bo'lib qolyapti. Mudropga chiqib kirib chiqaveramiz, bolalar, hozir. Mana shuni olaylik, 700. Ana, nima dedim, nima dedim, bolalar? Такой foyda beradi dedimmi? Nechi, 992mi? Так. 992 bo'lsa, menga 992, menga 999 kerak a. Voy, бля, nima u bu drop? Что-то internetim yaxshi, lekin, bolalar. Bugun internetim чётко chiqyapti. Bu dropda o'zi баг bo'lyapti. Bolalar, olamiz lekin. Hozir 999lik keysdan ochamiz. Такой mashina 10 talikda gaz qilib yuboraylik-da. 690ga qaranglar. Plyus berdik, iflos, lekin plyus berdik. Katta umid qildim sendan. Бля, hammasi anaqa. 800 yaxshi. 1100, bolalar. Ko'rdinglarmi? Так, mana bu so'roq keysdan ochamiz hozir, bolalar. Давай. Yaxshi narsa bermasa. Voy! Nechi? Nechi? Охуеть! Ko'rdinglarmi, bolalar? Omad qaranglar. Nagado promokodini kirgizinglar, bolalar. Ko'rayotganinglarda, блять, sizlar вообще хует qilibsizlar. Olasizlarda, короче, bankka kirasizlarda, такой mana bu yerga katta g'aribdami, kichkina g'aribdami, Nagad yoki Nagado promokodini amalga oshirish desanglar bo'ldi, omadinglar ham menikidek bo'ladi. Так, ko'rdinglarmi, bolalar? 5000ga sotamiz buni. Nimaga aytaymi sotamiz? Chunki bizga ko'proq tish kerak, tish to'plashimiz kerak, to'plashimiz kerak. O'zbek tilini tanlash uchun barni bosing. Такой beshtalik ochib yuboramiz, bolalar. Risk, по-любому risk qilamiz, chunki ну bizaga ja ko'paymasa ham, ну bir coin anutdan beradi, nima desa bo'ladi. Voy, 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 voy. Endi oqizdi, bolalar. Bir bahor bo'lganda beg'ubor edi. Ber, yaxshi, yomon. Бля. Ber, ber. 400. Так, bittali ham ocholmaydi. Men bo'ldimmi? Да, menman ekan birinchi o'rinda. 5280. Ber yaxshi narsa. Ber mana shuni nechi edi mana shu? 5000 edi. Eh, 490 pulimiz qoldi, bolalar. 490 ni ham o'qizib tugatib yuboraylik. Mana shu keysga. Такой, блядь, har doim, блядь, nima desa bo'ladi. Video yoqqanimda internetim ishlamaydi, bolalar. Ahamiyat berasizlarmi sizlar? 300. Бля, olmayapti ham даже pulni. Pulimni ber, pulimni ber, iflos. Pulimni ber, kasofat. Pulimni ber, pulimni bermadi, bolalar. Internetim pulimni bermadi, бля. Pulimni beringlar. Akalar, pulimni beringlar. Бля, internetim ham ishlamay qoldi. Polyotni o'chirib qo'yamiz, bizga yordam beradi, chunki mana bundoq qilamiz va mana bundoq qilamiz. Такой taktikani o'rganinglar, bolalar. 338, ko'rdinglarmi, pulimni berdi. Офиге, pulimni berdi. Hammasi so'roq, so'roq, so'roq. Офиге, блядь. Video olganimda ham shunaqa bo'ladi. Necha bu? Ну, zarar. Вообще zarar. Ну, bizaga пофиг, ochaveramiz, bolalar, necha bo'lgan bo'lsa ham almashtiramiz. Давай, bolalar, конец фильм уже. Undan, chapdan, tepadan, pastdan, o'rtasi похуй. Voy, бля! 106 million mana X-Suite'ni berib yubordi-yu, bola. Voy! Yutuqni olish tezamizda biz, e. What the hell? 7-o'rindaman ekan, bola. Такой 7ga tushib qolibmiz. Охуеть, так 106 milli anu nima desa bo'ladi? Joker X kostyumini berdi. Joker X suitini berdi. Yaxshi, bolalar. 106 ming. 106 mingga necha UC beradi hozir? 106 mingga necha UC chiqarib olsak bo'ladi? 106.00. Yana bitta nolmi? 81 ming, почти 85 mingmi, shunaqa UC chiqarib olsak bo'lar ekanmi? Да, ko'ryapsizlarmi, bolalar? Так, ko'ryapsizlarmi Nagadoni omadini? Так. Xullas, bolalar, YouTube'ga obuna bo'lib qo'yinglar. UC tarqatamiz. Albatta, yaqinda UC tarqatamiz hammaga, bolalar, stream qilib. O'shaning uchun sizlardan bitta поддержка kerak. Obuna bo'lib qo'yinglar YouTube kanaliga. Albatta, Telegram kanaliga ham o'tinglar. Kommentariyaga lenta qilib qo'yaman. Так что hammanglarga xayr, sizlar bilan Nagado Gaming bo'ldi.